Bugun biz YouTube kanalidan pul ishlashni o'rganamiz va monetizatsiyaga ulash. Birinchi o'rinda mana shu kirasizlar, Google'ga kirib olasizlar. Qidiruv bo'limiga kirib, Vhod YouTube Studio. Shuni bosasizlar. Keyin bular bilmadim bular, lekin mana shu login degan birinchida turgan ustiga bosasizlar. Kutib turasizlar. Bitta kiradi, chiqadi. Keyin kirib bo'lganimizdan keyin mana shu sozlamalar rasm bor narsani ustiga bitta bosasizlar. Bunaqa narsalar sozlamalar degan narsa chiqib keladi. Keyin kanal ustiga bosasizlar. Qilib qaniydi? Ha, mana Amerika Qo'shma Shtatlariniki turibdi. O'zim shunga qilganman. Endi bitta qilib saqlaganman. Bitta saqlash bor. Bo'ldi. Keyin bu bittamni chiqib ketib, YouTube Studio kirsanglar, boshqa akkauntim bu. Bunaqa monetizatsiyaga ulangan bo'ladi. Shunday asosiyga o'tib mana shu mening kanalim bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ysanglar yaxshi. Bo'pti, hammaga xayr.